o'zbekiston tarixida o'tgan eng tanilgan tarixiy siymo kim deb savol berilganda shubhasiz birinchilar qatorida amir temur nomi tilga olinadi temur sovetlar davrida qoralangan mustaqillik davrida esa milliy qahramon darajasiga ko'tarilgan va qaysidir ma'noda davlatchilik ramziga aylangan tarixiy shaxsdir bugungi lavhada temurning tug'ilgan kuni arafasida temur haqida gapirmayman temur haqida xo'p va ko'p gapirilgan bugun temuriylar manbalari ichida eng bahslisi bo'lgan temur tuziklari haqida gapirmoqchiman temur tuziklari ishonchli manbami uni haqiqatdan amir temur o'zi yozganmi yoki u davr va temurga hech qanday aloqasi bo'lmagan kimdir tomonidan yozilganmi nega haligacha temur tuziklari haqida tarixchilarning umumiy bir e, yechimi yo'q nega haligacha temur tuzuklarining qanchalik ishonchli manba ekanligi haqida bahslar bor keling bugun shu haqida gapiraylik temur va temuriylar haqida tadqiqotlari va bir necha tarixiy romanlari bilan tanilgan adib va tarixchi bo'riboy ahmedovning ikki ming birinchi yilda chiqqan o'zbekiston tarixi manbalari kitobida temur tuzuklari haqida shunday deyiladi temur tuzuklari amir temur davridagi o'zbek davlatchiligi tarixini o'rganishda asosiy manba bo'lib xizmat qiladi asar aslida chig'atoy turkchasida yozilgan uning bir nusxasi 17 asrda turkiyaning yamandagi hokimi jafar podshoning kutubxonasida bo'lgan va mir abu tolib at turbati uni fors tiliga tarjima qilgandir bo'riboy ahmedovning aytishicha bu asarning temur tarafidan yozilganligini ko'plab sharshunos olimlar tan oladi ularning ichida william davi shamsiddin somiy va vamberilar ham bor lekin bo'rboy ahmedovning bu fikriga qo'shilmagan olimlar bizda ham chetda ham bisyor dunyo bo'ylab tanilgan temurshunoslardan bioris mank ukan ismoil aka kabi e, olimlar o'z tadqiqotlarida temuriy manbalari haqida so'z aytar ekan, aynan temur tuzuklari haqida umuman hech narsa deyishmaydi tuzukqot temur davrida yozilmagan bo'lsa ham o'sha davrning siyosiy idoriy va harbiy hayotini aks ettiruvchi manba deb qaraydigan olimlar ham yo'q emas temur tuzuklari haqiqatda temurga oidmi Bu davrni aks ettiradimi bu savollarga javobni videoni oxirida temuriy manbalardan 100% ishonchli deb hisoblangan shomiy va ali azdiyning zafarnomalari bilan solishtirish orqali javob qidiramiz lekin hozir kelinglar birinchi bo'lib temur tuziklari qachon va qanday tarixiy shartlarda dunyo yuzini ko'rdi shu haqida gaplashaylik yuqorida aytilgandek temur tuzuklari abu tolib at turbatiy tarafidan forschaga tarjima qilinadi va o'sha davrda e, boburiylar podshohlaridan bo'lgan shohjahonning taxtga o'tirishining 10 yilligiga tuhfa qilinadi asar aslida turkiy tildan tarjima qilingani va uning originali yo'qolgani iddao qilinadi u ikki qismdan iborat bo'lib mulfizot deb nomlangan birinchi qismi amir temurning o'z og'zidan o'zini biografiyasi e, sifatida yozilgan ikkinchi qismi esa tuzukkot deb nomlanib davlat boshqaruvidagi siyosiy va harbiy dasturlar va qonun qoidalarni o'z ichiga oladi manbalarda aytilishicha shoh birinchi bo'lib asarni o'zi o'qib chiqadi va aliyazdiniy zafarnomasi bilan to'g'ri kelmagan joylari borligini ko'radi shoh muhammad afzal buxoriy ismli bir kotibiga asarni zafarnoma bilan solishtirib tahrir qilishni buyuradi shunday qilib asar ilk bora muhammad afzal buxoriyning tahriridan o'tadi asarning aynan o'sha davrda yuzaga chiqishi shohjahon uchun juda ham muhim edi o'sha davrda shohjahon bobokaloni temurning tuproqlaridan bo'lgan mavaroun nahrni qo'lga kiritish orzusida bo'lgan qondahor bal va badaxshonni olib mavarovun nahrga qadam bosishi uchun bu asar shohjahonga qomusiy bir asos sifatida xizmat qilishi mumkin edi lekin bir ming olti yuz ellikikkinchi yillarga kelib shoh jahon bu orzusidan qaytadi va asar boburiylar kutubxonasida chang bosib yotishga mahkum bo'ladi toki hindistonga inglizlar kelib bu tuproqlarda o'z siyosatlarini olib borishgungacha tuzukotning dunyo sahnasiga chiqishida britaniyalik kotib vilyam davining roli bor forschani juda yaxshi bilgan davi asarning tadbirlar va kengashlar qismini ingliz tiliga tarjima qiladi qizig'i asar sharqshunos emas oddiy bir kotib tarafidan tarjima qilinishiga qaramay oksfordning nazariga tushishi va kitob bosib chiqarish qiyin bo'lgan o'sha davrda ham londonda ham kalkutada nashr etilishidir bu inglizlar uchun hindiston siyosatining qanchalar muhim ekanligini va u yerda e'tibor qozonish uchun tarixiy asosga ega bo'lib bo'lmaganidan qat'iy nazar har qanday asarlardan foydalanganliklarini ko'rsatadi inglizcha nashrning ortidan asar fransuz tiliga ham forschadan tarjima qilinadi devining tarjimasidan ellik yil o'tgach asar to'liq holda yana bir marta ingliz tiliga tarjima qilinadi 1835 yilda esa inglizlar tarafidan asar urdu tiliga ham tarjima qilib nashr qilingandir o'zbekchaga ilk tarjima 1836 yilda qo'qon xoni muhammad alixon buyrug'i asosida amalga oshirilgan bugungi kunda kitobning ko'plab o'zbekcha va turkcha tarjimalari mavjud xo'sh temur tuzuklarida tilga olingan voqealar qanchalik tarixiy asosga ega keling temurning biografiyasini o'z ichiga olgan mulfizot qismi bilan boshlaylik mulfizotda diqqat qaratishimiz kerak bo'lgan eng asosiy masalalardan biri o'sha davrda tilga olingan ko'p tarixiy voqealar aslida temur bilan bog'lanmagan bo'lsa ham unga bog'lab tasvirlangan ba'zi voqealarning sanalari noto'g'ri berilgan mulfizotda yozilgan ba'zi voqealar haqida o'sha davrning ishonchli tarixiy manbalarida umuman ma'lumot yo'q masalan iroqliklarning mavorou nahrga bostirishi va temur ularni yengandan keyin o'sha davrning hukmdori amir qozogonga "Men taxtga o'tirmoqchiman va xonni ag'darmoqchiman degan bir orzusini aytishi va amir qozog'on esa sabr qilgin albatta qachondir sen e, hukumatga hokimiyatga erishasan deyishidir e, tarixiy faktlarga qaraydigan bo'lsak o'sha davrning hukmdori amir qozog'on o'zi qo'g'irchoq bir xonni qo'ygani rost lekin qanday qilib amir temurga o'sha xonni ag'darishini va qachondir hukumatga hokimiyatga kelishini aytishi mumkin temur bilan ko'rishgan ko'plab tarixiy shaxslarning ismlari tuzukotda tilga olingani bilan aslida manbalarda u insonlar bilan temur ko'rishmaganligi aniq masalan temurning siyosiy sahnaga chiqishida haqiqatan ham ta'siri bo'lgan mo'g'ul xoni tugluq temurni tuzukot amir temur bilan uchrashtiradi lekin manbalarga qaraydigan bo'lsak bu hech qachon amalga oshmagan mulfuzotda temurga bog'lab ko'rsatilgan ko'p voqealarga ishonilsa amir temur hali juda kichik yoshlaridan e, siyosiy hayotning o'rtasida bo'lgan ekan degan xayolga kelish mumkin lekin bu ham e, manbalarga qaraydigan bo'lsak haqiqatdan ancha uzoq yana bir xusus mulfuzot mavorounarni ishg'ol qilgan toluq temurxonni askarlarini o'zbeklar deb tilga oladi boshqa manbalarda buni ko'rmaymiz o'sha davrda o'zbeklar deyilganda jo'jixonning oltin o'rdadagi avlodlari nazarda tutilgani ayon bir narsaga e'tibor berdingizmi o'zbeklar kimga dushman edi boburiylarga temur tuzuklari qachon topildi boburiylar davrida kimga taqdim etildi boburiy podshohlaridan biriga shu yerda siz ham qanaqadir aloqani sezyapsizmi mulfuzot janglarda ishtirok etgan askarlar haqida ham ziddiyatli ma'lumotlar beradi masalan anqara jangida usmoniylar tomonidan urushgan 70 ming askar haqida amir temurning fathnomasi bordir lekin bunga qarshi mulfizod bu sonni mubolag'a qilib 400 ming qilib ko'rsatadi endi amir temurning o'limi haqidagi ziddiyatlarga to'xtasak, mulfizotda aytilishicha amir temur eng oxirgi safari bo'lgan xitoy safaridan voz kechadi va bunga ko'rgan yomon tushlari sabab bo'ladi lekin zafarnomani o'qisak amir temur qahraton qish bo'lishiga qaramasdan o'trorda kasallanib qolgungacha safardan voz kechmaydi va hattoki o'lim to'shagida kasallikda yotgan paytda ham o'zining qo'mondonlariga bu safarni to'xtatmaslikni vasiyat qiladi endi eng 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 qiziq joyiga kelib to'xtalsak mulfizotda temur avlodlariga bir vasiyat tashlab ketadi va unga ko'ra temurning qanday o'lim topganini avlodlari avloddan avlodga aytib yurishlari kerak bo'ladi demak temur hali mulfizotni yozayotgan paytda qanday o'lishini bilganmi yoki o'sha uşa... o'trorda sovuqdan kasallanib o'lim to'shagida yotgan paytda bu vasiyatni qilganmi juda yam qiziq endi tuzukot qismidagi ba'zi qarama qarshiliklar haqida to'xtalsak tuzukotni o'qisangiz o'n ikki soni juda yam ko'p uchraganiga guvoh bo'lasiz davlat boshqaruvi o'n ikkiga bo'linadi o'n ikki qabila va urug' haqida gapiriladi saltanatning muvaffaqiyati o'n ikki qoidaga bog'lanadi 12 ming askar iborasi juda ko'p ishlatiladi va hokazo asarni o'qish chog'ida temur davrida 12 soni qandaydir bir kult darajasiga chiqqanmikan degan o'yga borib qolasiz Modoniki yazdiy va shomiy asarlarida 12 soni juda ham kam 1-2 marta keladi va u ham ko'proq me'morchilik bilan bog'lab ishlatiladi lekin boburiylarning manbalarida 12 soni tez tez uchrab turadi Humoyun nomida Humoyunning eron shohi ismoilga o'xshab o'ziga 12 ming xos askar qo'shin tuzgani va davlat amaldorlarini 12 sinfga bo'lgani haqida gap ketsa akbar shoh davrida boshqa ko'plab davlat muassasalarida ishlovchilar ham 12 ta sinfga ajratilgan hatto shoh saroyi bog'ida 12 ming kiyik va otxonasida esa 12 ming ot boqilgani haqida manbalarda yozilgan akbar shohdan keyin kelgan shoh jahongir davrida ham 12 an'anasi davom ettiriladi taxtga o'tirishi bilan davlatni boshqarishda 12 dasturul amal chiqargan jahongir shoh keyinroq askarlar uchun ham 12 bo'limlik tuzukot joriy qilgan tuzukotni shoh jahonga taqdim qilgan at turbatiyning ham eron madaniyatidan kelganligi nega 12 sonini ko'p ko'p shu asarda uchragani haqida qandaydir bir fikr beradi chunki eronda ham o'sha davrlarda o'n ikki soni kult darajasiga ko'tarilgan shiilikdagi o'n ikki ming imom safaviylardagi o'n ikki qatli sallalar o'n ikki ming askarlar haqidagi ma'lumotlar o'n ikki ming murid va shunga o'xshagan ko'plab ma'lumotlar fors manbalarida ham uchraydi ajabo tuzuklarni turbatiyni o'zi yozmaganmikin tuzukopda shahzodalarga ajratilgan askarlar haqida gap ketadi unda jahongir mirzo valiaxd atalgani aytiladi va xuddi o'sha bo'limda shohruh mirzoga ham nechta askar ajratilgani haqida ma'lumot bor lekin manbalar shohruhning jahongir mirzoning o'limidan bir yil o'tib tug'ilgani haqida gapiradi bundan chiqdi amir temur jahongir mirzo o'lgandan oldin hali tug'ilmagan farzandiga askar ajratganmi tug'ilmagan o'g'lining otini oldindan bilganmi qiziq temur davrida biz bilgan shakldagi vazirlik tajribasi joriy qilinmagan temur davlat ishlarini amirlar va noyonlari bilan maslahat qilgan vazirlik shohruh davridan keyin amalga oshirilgan va hammamiz yaxshi biladigan temuriy vazirlaridan alisher navoiy bunga bir misoldir lekin tuzukotda vazirlar haqida butun boshli bir bo'lim bor hattoki temur og'zidan bir hadis keltiriladi va unga ko'ra payg'ambarimiz agar payg'ambar bo'lmaganimda edi podshohlarga vazir bo'lardim degan bir uydirma hadis ham keltirilgan bundan tashqari yana bir unvon sipohsolar unvoni haqida ham gapirsak bo'ladi bu unvon eronda bo'lgan lekin amir de, bol temur davlatchiligida sipoh degan unvon hech ham bo'lmagan temur davridagi qo'shin qo'mondonlari amirul umaro deb atalgan tuzukotda tilga olingan qabila nomlari haqida ham tutarsizliklar bor tarxon to'g'ay va tulkichi degan e, qabila ismlarining temur manbalarida joy olmaganligini bilamiz bulardan ba'zilari boburiylar davriga kelib qandaydir bir guruh holida manbalarda tilga olishni boshlangan yana bir ziddiyat tuzik kotti e, jurjoniy haqidagi bir qismda kelgan biz bilamizki jurjoniy o'sha davrning tanilgan mutafakkiri bo'lgan va e, tuzuklarda aytilishicha jurjoniyning e, temurga bir maktub yozgani bildiriladi u maktubda esa butun islom olamidagi olimlar yig'ilib e, amir temurni o'zining asrining mujaddidi deb qanaqadir bir unvon berishgani o'sha xatda yozilgan bo'ladi lekin e, diniy tamoyillarga qaraydigan bo'lsak hech qachon mujaddid nomini oddiy bir hukmdorga berilmagan har doim bu qanaqadir dinga bog'liq bir diniy olim bo'lishi shart bo'lgan undan tashqari o'sha davrda e, temurni masalan kofir deb chiqargan fatvolar bo'lgan mamluklar uni kofir deshgan yoki bo'lmasa xorazm e, olimlari xorazm tuprog'ini amir temur kelgandan keyin Dorul harbga tenglashtirishgan va temur bilan jang e, qilishni bir jihod darajasiga ko'tarishgan unaqada temur qanaqa qilib butun islom olimlarining qarori bilan mujaddiy deb ataldi degan savol tug'iladi bunday savollar judayam ko'p qo'shinning tuzilishi unvonlar jang strategiyalari va shunga o'xshagan ko'plab xususlarda tuzi kotta ziddiyatlar bor tuzukopni temuriylar davrining asosiy manbalari bilan solishtirib batafsil tadqiq qilgan tarixchi olim professor ahad andijonning katta maqolasida bularning hammasi haqida juda batafsil ma'lumotlar berilgan va pastda manbalar qismida o'sha maqolaning nomini man qoldiraman shunday qilib manbalarni solishtirganda qanday xulosalarga kelsak bo'ladi temur tuzuklarining temur yozgani ham yoki yozdirgani ham yoki o'sha davrni aks ettirishi ham haqiqatdan ancha va ancha yiroq hukmdorlarga asarlar taqdim etish orqali qandaydir mukofotlar yoki mansablarga erishish mumkin bo'lgan o'sha davrlarda eron madaniyatidan kelgan turbatiyning o'zi temur tuzuklarini yozmaganmikin degan xayolga borasan sizchi siz nima deb o'ylaysiz temur tuzuklarini aslida kim yozgan komentariyalarda qoldiring siz bilan solnoma va feruza izzat edi